Just Kollektiv yig'ilib bir dacha-pachaga chiqaylik. Biza chiqaveramiz. Sizni boshliq xotiningiz ruxsat berarmikinlar? Aya, cho'chimanglar. Ishxonada xotin boshliq bo'lgani bilan uydaman mashi. O, молодец. Unda bir basseynga cho'ktirar ekanmiz-da, ya. Iltimos, haydamang, Zarifa Sobirovna. Qaytib beringizni betiga qarasam eshak bo'ling. Endi kech. Ko'p chiqib qo'yayotgan ekansizda dachaga. Dachaga chiqmayman. Voy, Ochil aka, yomon kuldirasiz-da, borim. Kollektivda faqat siz bilan zo'r kelishaman-da. O'zi kelishimli bo'laman, bilasiz. Voy, gapni ham yorib yuborasiz-e. Hammasiga kulib qo'ydim. Takrorlayman. Bu ham ketdi yo. Хотя бы aybimni bilib keting, Zarifa Sobirovna. Ko'p qichirganda qo'lingiz. Kulishingiz ham yoqmadi. Ishsiz menman. Voy, Ochil aka, uzr. Yo'q, chiqsi yo'q. Katta ishxonalarda ham kichkina ko'ngilsiz bo'lib turadi endi. Jentelmensiz, rahmat. Mayli, yaxshi ishlang. Xotin ko'rib qolmadimi ish qilib? Xayriyat. Men seni ko'ryapman. Odamlar o'ziga o'zi sotib oladi-da. Robiya arizasini yozsin. Ishxonamizda bitta ham qiz qolmaganligi uchun sotuv bo'limiga yangi qiz oldim. Hamidov, o'zingiz ish o'rgatasiz a? Xo'p bo'ladi. Sinovdalar. Yaxshilab bilib oling. Bu bizning yangi modelimiz. SVM G03 итальянский gibrid. Gabaritni ko'ryapsiz, katta, lekin экономичный mashina. To'liq bak bilan 1000 kilometrgacha indamasdan yurib beradi. Boshlig'imizga o'xshar ekan. Bir. BYD dvigatel o'rnatilgan. 3 xil rejimi bor. Sport, normal, eko. Sport rejimida bosib yursangiz 8 ta. Eko rejimda trassada zo'r yuradigan bo'lsangiz 3,5 tagacha yeydi xolos. Voy, menga o'xshagan kam xarch ekan. Ikki. O'ziga tok ishlab chiqaradi. O'zini o'zi zaryad qiladi yurganda. Narxi 240 million so'm. Oilaviy 7 kishilik комфортный mashina. Shinera SVM avtosalonidan xarid qilishlari mumkin. Даже trekkerdan ham arzonga tushyapti, qarang. Bosvorishli joy ekan. Shuni bekor gapirdingiz-da. Xotinim bo'ladi. Yo'q. Hozir bosaman. Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi?